Salom, salom akalar, qanday sizlar bilan? Yana har doimgidek Horror Rusk hamda yonimdagi do'stim. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Aslibek. Akalar, meni kanallarim bor. Chota bugun boshqacha video bo'ladi. Ha, ham akalar, men dam olish uchun oshnamoldiga kelibdim. Mana Horror Rusk kanalida ikkalamiz birga chiqaramiz. Do'stlar, bayramlar qaytyapti. Yangi yillar yaxshi o'tdimi o'zlaringda? Bizda hozir kanigullar mazza o'yislam akalar, bugun bizda 23 mart. Yo'q, qaraychi akalar, otishma qilamiz. Yo'q, biz hikoyalarimizni o'qiymiz. Headshot deyishdi. Akalar, endi meni sevgi. Kechirasizlar akalar, yelkasidan tegdi. Ha, senga ham kerak, nima qochibsan? Akalar. Yine minisi geçekken akalı minisi. Minisi ya bu. Ya! Ma tağın karınlı cürsün. Oh! Huda sırf oldu. Oh! Ana minna. Huda adan akalı. Biz ne var ki? Hatta huda bizden iyi. Hatta ki huda ya mesela ölmeydi akalı. Oyunda da. Oyunda akalı. Akalı oğuk çekilen gene kan. Oğuk'a vip. Kim? 110 o'q. Xo'p, yegar shaptala, yegar shaptala. 110 marta o'qlanar ekan. 300 o'q. Xo'p, akalar, 300 marta o'qlanar. Militsiya kelib qolmasin shuning uchun oddiy odamga o'xshab. Minisa kelsa, yaxshi-ku, minisa kelsa, mazza to'polon qilamiz. O'zi nima uchun o'ynayapsiz? Xo'p, soatimizga qarab boraylik-chi, iPhone 11 ga. O, akalar, zo'lingni qaranglar. Xo'p, akalar, bitta rasmga selfie qilib qo'yaylik. Mana do'stlar, qaydayapsizlar? Zo'rmi, sochim, nastarim, ishlar, uchlar, qulchular hamma yaxshimi? Ana qanday yuzim dahshat tortdimi? Baho beringlar akalar, o'zlaringiz baho beringlar. Zo. Do'stlar, bizning hamkor kanallar mavjud. Kayfas kanali, Kayfas kanali hamda Aslibek.tv kanali, unda Gamer.uz kanali akalar. Ikkalasi mendan, ikkalasi mana boshlamdan. Xo'p akalar, bitta selfie. Do'stlar, aytgan ana o'qilasizmi? Otarmaydi. Video chiqarasizmi Kayfasdan gapirib turib? Albatta, xo'p, iPhone'ga qaramasdan o'l, yo'qot iPhone'ingni. Kimdir o'g'irlab ketmasin. O'g'irlar ko'pda akala. Yo'q, bo'lmasa akala otib tashlash mumkin. Voy. Voy akala, u qahramon mumkin tagiga. Chuta sakramay. Ipman. Yo, sakramay o'l gundan. Voy akala, chuta yo'l posti buncha katta. Nasi. Voy! Uy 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 akala qoldi qaraylar tonnalab tushdi. Ha, tonnalab emas. Kilolab. Qolar biz buzg'unchilik qilish kerak. Yegar. Biz ishimiz buzg'unchilik qilish. Ha. Xo'p akala, o'zlaringda qanday? Mana bundaymi? Mana bundaymi? Yoki nima deydi? Yoki mana bundaymi? Qanday akalar? Karochi. Mana bundaymi? Karochi akalar, ketdik. Bizni vaqtimiz yo'q. Yo'q. Ibi, qatga boramiz. Chota dengizga. Xo'p, to'g'riga boraylik-chi. Dengiz. Qanday? Chota. Karochi. Yegaray bu shoptal akalar, yugurish bilmas ekan. Ha. Toshbag'ay o'tib ketadi yaqinda. Ha. Shahar katta nig'irmalar akalar. Chota, birlar bu shahar chat degan nima deykan? Bir bosh ko'r. Chat ovozi xabar. Dar 5 mi? O. Tugadi akalar. Eshitib bo'lmaymi shu ovozni xabar. Xo'p. Chatni bosaychi. Chat bu yozadigan. Aytdim-ku. A. Xo'p, biron bir mashina chiqmaymi-ku biz bechoraga yema? A, o'g'irlab ketsak akalar. O'zi chuta to'xtangchi. Xo'p, to'xtab turak. Chuta mana shu odam besharasi bo'lmayapti menga akalar. Ye, bulg'aylar. Killer, o'g'irt killer. Chuta besharasi o'g'irmay ketibdi bu odamdan menga. Akalar, matematikadan xabarlaring bor bo'lsa, yaqinda kanalni sotuvga qo'ydi. Ko'p ishlamayapti, to'g'ri. Matematika kanalni sotmaydi. Axir shuncha obunachi yig'di. Oxirgacha boradi, deyotganlar bo'lsa, albatta agar xaridor chiqsa, shu
$1000 ko'proq sot yaptakilar. Bo'lmasa akala hech kim olmasa kerak chunki shuncha qimmat. Shuncha yillik 5000 yillik 5000 obunachi, yillik 5000 obunachi deganday. Akala biz chiqmasak bo'lmaydi buni. Yuvordi bor-ku. Yana 2017 yildan 2023 yilgacha saqlanib kelgan akala. Voy, bu shuncha. Akala hozir bizda mana Freedom degan ya zombi bebebe zombi hop oxirgacha boraylik qani shuda nima bu akala o'q kitobmiz oy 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 akalar oy akala yo'qolar yo'qolib ketdi yo'qale eringi o'q ketdi bu qayerdan chiqdi oy devordan chiqib ketdi Xo'p, xotin bo'lsin. Akala, yashim kontrolda yaxshi o'ynaganim, ha? Ha. Kontrolda yirtib yuboraman-ku, men bilasizlar, 30 ming prosmotr egallaganman-ku. Qara, hech kimiz do'stlik. Ke. Qumli siqarlar. Ke. Akala, gitada bunday izli bo'ladi deb o'ylayman. Vave 2. Akala, gita. Vave 2. Voy! Yo'qol vabshe. Vave 2 degani tezroq bo'lsa. Yo'qol, yo'qol. Inak yo'qol. Yo'qol, o'lmaysanmi sen palakat? U akala, apparatni jivordik. Yo'qol, 20 o'l. Akala, yugur. Bundan bul. Opan apparatni jivordik. Vave 3 degani akala, o'ldirib tezroq yuradi. Yo, o'lmadi ana, Qorotoy. Qorotoy. Biratlar qalaysizlar endi, zo'rmisizlar? Chatoyu, kala pichi oldiroq qo'yishimiz kerak, ana ana. Shuda men shit. Burni gapirsang quloq ko'rinadi. Zombini gapirsang yinasi ko'rinadi. Kala sakala. Yaxshi ham do'stim men, tumovchi. Akala baqib qolmasin. Xola. Inasiga tug'ramiz akala, nima deyapti? Vave 4 degan akala, bu degani uyanga yo'qol degani. Xaram yo'qol degani. Ye, chota bitlardan o'tib bo'lmaymi? Voy! Bitim bilan tushdim, tarar akala. Shpey, shpey deb jo'tasanmi? Ya, men qarasang bu yerga kirma. Kela o'zingni qanday? Mana bundaymi, a? Yirtib yuboraman-ku meni. Shoshma. Uuu, akala! Bilasizlar-ku meni. E, o'zgagan akala. Ha, o'lib ketaman. Xoromlar. Ibrislar. Klos demayman u. Bu nima degani akala? Uuu! Tol kiyotdi akala ichkaridan. Kim bu? Bratanchik. Voy! Yo'qol vashi. Voy, yo'qol. Voy, ikki talib kelyapti. Yo'qol, yo'qol akala, duqqi bermaymiz. To'p-to'p. Yo'qol sen ham. Akala, bitta joyga tiqilib olib turib otish kerak ularni. Marazlar. U uni tepa chiqish iloji yo'q. Bitimiz bilan tushdik-ku. Ha, buni kala burnumuz sindirib qoldi-ku. Chuta burnumuz qolmab qoldi. Nashta menga yetishmiz kerak. Qarachi. Qani, men keldirman, kel bu yoqqa. Chuta burnib kelganini ko'rmoqchiman o'zi. Bu vave. Assalomu alaykum. Qotavamo. Qochinglar, jonlaringdan betlaring bo'lsa qochinglar. Bitta nima bu inak? Kelsa bo'ladimi? Voy, akala. Yo'qol, yo'qol bu yerdan. Ye, hozir o'ldirdim-ku, sen yana tirilib keldingmi? Takalib o'ldiramiz. Voy, voy, voy. Kim bu yo'qol yaqlaqa sen ham? Qo'lingizni siyitmay turding o'zi. Ha, qo'lingizni. Demak, akala, bu o'yin tugamaydi, demak, keyingi do'stlar. Video yoqqan bo'lsa like bosib obuna qo'yinglar, kanalga yangi bo'lsa obuna qo'yinglar, xayrlashing. Demak do'stlar, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr do'stlar, omad tilab qo'yinglar bizga, iltimos.